bilan bizning hamkorligimiz 2010-yildan boshlab yangi pog'onalarga chiqdi. Ya'ni biz Leo oilasiga kirib keldik va 15 yil davomida hamkorlik yanada mustahkamlandi. Bu vaqt davomida Leo doimiy ravishda bizga ishonchli mahsulotlarni yetkazib berdi hamda marketing yo'nalishida yordamlar bilan ham ta'minladi va sotuvdan keyingi qo'shimcha yordamchi xizmatlarni ham ko'rsatdi. Ularning qat'iyligi va mukammal tarzda harakatchanligi bizning ishonchimizni qozondi va bizning uzoq muddatli hamkorlik davom ettirishga ishonchimizni mustahkamladi. Leoning global brend yangilash tashabbusiga muvofiq yaqinda Toshkent shahrida yangi 3 etajli Leo mahsulotlari uchun maxsus showroom ochildi. Yangi joyimiz o'ziga xos va yanada ko'zga tashlanuvchan brend yuziga ega joy bo'lib, bozordagi boshqa Xitoy brendlaridan mutlaq farqimizni ko'rsatib turadigan joy bo'ldi. Ushbu yangilanish brendning mavqeini oshirdi. Mahsulotlarimizga ko'proq qiymat qo'shdi va bevosita savdo ko'rsatkichlarimizni oshirdi. Ya'ni qanday o'zgarish? Leo brendining o'z imijini o'zgartirishi 2023-yilda sodir bo'lgan bo'lib, o'zgarish o'z rangi, imiji hamda tashqi ko'rinishini o'zgartirdi. Bu esa bizga bozor miqyosidagi o'rnimizni yangi o'ringa olib chiqish uchun yanada yaxshi yo'l bo'ldi. Leo brendi outlet programmasi orqali yangi sotuv tartibi va ko'rsatkich standartlari bilan biz mijozlarning tashrifida sezilarli o'sish va do'konlarda sotuv tajribalarida kengayishlar sodir bo'ldi. Bu esa sotuvda o'sishi yanada jalb qiluvchi va oson savdoga olib keldi. Oldinga qarab harakatlanish bir vaqtda biz maishiy suv nasoslar sohasida o'sishda davom etmoqdamiz. O'rnatilgan strategiya orqali hamda tijorat nasos sektorida ham kengayishga va O'zbekiston hududidagi loyihalarda tijorat bo'limida o'zimizning sifat va xizmatlarimizni to'liq mukammal jihatda ko'rsatib bermoqdamiz. Tijorat nasos sektorida o'sish uchun yangi imkoniyatlar yo'llarini yaratmoqdamiz. Leo nasos stansiya tizimi 2020-yildan boshlab biz suv nasos stansiya tizimi bo'yicha yangi loyihalar kiritdik. Ya'ni Leo suv nasoslari bilan boshqaruv paneli va suv chaqiruv kollektorlari bilan maxsus stansiyalar tizimini yig'ishni boshladik. Oradan 2 yil o'tgach, bizning bu sohadagi so'rov va talablar ko'payib boshlagach, maxsus stansiya bo'limi uchun jamoa tuzdik. Endilikda tayyor bo'lgan mahsulotlarni o'rnatib berib, ularni ishlatib, barcha so'rovlarga javob beradigan holda topshirdik. Leo nasos stansiya tizimi hozirgi kunga kelib, sovuq suv tizimi uchun nasosli stansiyalar, o't o'chirish tizimi uchun nasosli stansiyalar, kanalizatsiya, oqova suv uchun nasosli stansiyalar, isitish tizimi uchun nasos stansiyalar kabi mahsulotlarimizni taqdim etmoqdamiz. O'zbekistonning 12 ta viloyatlarida ham bizning o'zimizning diler va agentlarimiz mavjud bo'lib, har bir diler o'zining omborlariga ega va barcha mahsulotlardan ma'lum bir qismning ularning omborlarida hamisha xaridorlar so'roviga yetarlicha sonda yetkazib bera olishadi. Har bir viloyatdagi dilerlarimiz o'zlarining sotuv strategiyalariga ega. Faqatgina maishiy nasoslar yo'nalishida emas, sanoat nasos sektor bo'yicha ham o'zlarining to'liq ma'lumot bera oluvchi maxsus mutaxassislariga ega. 5 yil mobaynida biz ko'plab loyihalar olib bordik. Faqatgina Toshkent shahrida emas, butun O'zbekiston bo'ylab Leo suv nasos stansiyalarini o'rnatib berdik. Bajarilgan top 5 ta mashhur loyihalarimizdan biri Magic City, Manzara City, Imperial, Assalom Sohil, Olmazor City kabi obyektlarga ham Leo brendining LVR XST modelining sovuq suv va o't o'chirish tizimi uchun maxsus nasosli stansiyalarni o'rnatib berganmiz va haligacha ularni sotuvdan so'ng ham servis xizmatini ko'rsatib kelmoqdamiz. Barcha xaridorlar bizning mahsulotlarimiz sifati va Leo nasoslarining xizmatidan mamnunlar.
Biz kelajakda Leo bilan hamkorligimizni yanada chuqurlashtirish hamda bozor talabi maxsus mahsulotlarni ishlab chiqarish va mintaqamizdagi eng muhim loyihalarda yetakchilik qilish maqsadidamiz. Biz shunga ishonchimiz komilki, O'zbekiston nasos sanoatida Leo brendi yetakchi sifatida o'sishni davom ettiradi.